Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Sizlarga ma'lum qilamizki, shu Uzun tumanida Yangiyo'l mahallasida joylashgan Bahodir Tangriqulzoda xususiy korxonamizga shu qarashli shu avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi hamda suyultirilgan gaz tarqatish faoliyati belgilangan qonun qoidalari va amalga me'yorlar asosida olib borilmoqda. Ayni vaqtda shoxobchamizda E92 markali benzinimiz 11 200 so'mni tashkil etadi. Ushbu narxlar sun'iy ravishda oshirilmagan, balki yetkazib beruvchi tomonidan belgilangan hamda bozor sharoitiga kelib chiqqan holda shakllanganligi ma'lum qilamiz. Korxonamiz jamoasi har doim aholiga sifatli xizmat ko'rsatish, shaffoflik va halollik tamoyillariga amal qilishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Fuqarolarimizning ishonchi va roziligi biz uchun muhimdir. Hurmat bilan, Bahodir Tangriqulzodaga qarashli avtomobillar yoqish hamda suyultirilgan gaz shoxobchasi rahbariyati.